Ya Robbil alamin, bizdan duo umidida juda ko'p birodarlarimiz duo so'rashlarimizni so'ragan musofirlarimiz bor. Ya Robbil alamin, olislarda yuribdi, uzoqlarda yuribdi. Musofirlik oson emas ya Robbim. Farzandini sog'inchi bor, onasini sog'inchi bor ya Robbim. Bu azobni nimaligini biz bilamiz ya Robbim. Ya Robbim, hech qaysi banding musofirlikdan tobutda qaytmasin. Ya Robbim, hech qaysi ona farzandini kutarkan ya Robbim tobutda qaytishini ko'rmasin. Ya Robbil alamin, musofirlar yurarkan rizq istab chiqqanlarga rizqini mo'l qilgin. Ya Robbil alamin, musofirlar safarga nima niyatda chiqqan bo'lsa, niyatlarini ziyodasi bilan bergin. Ya Robbil alamin, musofirlarda uzoq oson emas, ularni issiq taomlari bo'lmaydi, yumshoq o'rinlari bo'lmaydi. Ya Robbim, musofirlarimizni o'zing panohingda asragin. Ya Robbil alamin, mana videolarni ko'ryapmiz internetlarda, turli joylardan, Koreya, Rossiyalardan ko'p musofir birodarlarimiz